Assalomu alaykum. Nimaga stol pichoqlari uchi yumaloq shaklga ega? Aslida 17-asrga qadar pichoq uchlari o'tkir edi. Voqea shunday sodir bo'lgandi. Rishele ismli oziq-ovqatni juda yaxshi tushunadigan va ta'bi nozik bo'lgan kishini bir kuni mehmonlardan biri pichoqning uchi bilan tishini kavlagani ko'nglini behuzur qildi. Ertasi kuni kardinal xizmatchiga uydagi barcha pichoqlarning uchini yumaloq qilish topshirig'ini berdi. Keyinchalik bu butun Fransiyada, so'ngra boshqa mamlakatlarda moda sifatida tarqaldi.